Har bir insonda orzusu bor. Yaxshi niyatda sifatli, chiroyli bo'ladigan qo'ylardan boqish niyati bor akalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Us kanali ashaddi muxlislar. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat Optim qo'y bozorisiga yetib keldik azizlar. Ya'ni o'tgan safar chiqarganimizda keyingi partiyasi ham bor edi degan akamizga mana yana yangi partiyalari svejisidan sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni Zahriddin ukamizni qoralariga yetib keldik. Va alaykum assalom Zahriddin. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, qachon keldi, qayerdan keldi, shular haqida sizlarga batafsil va to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz hoziroq obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Biz sizlarga eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni chiqarishdan to'xtamaymiz azizlar. Bo'lmasa bizdan uzoqlashmang. Biz video syomkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat Optim qo'y bozorida. Ya'ni mana shu Zahriddin ukamiz mana yangi partiya qo'ylarni olib kelibdilar. Ya'ni Surxondaryo toza hisori qo'zi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Ancha muncha 2 yashar qo'chqorni damini beradigan qo'zi boqaman. 2 dona bo'lsa ham zo'ridan bo'lsin. Qo'ying bormi desa, bor deydiganidan bo'lsin degan akalarimiz shoshilamiz. Ekraningizda raqamlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor azizlar. Zahriddin xormen endi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Assalomon. Juda ham go'zallardan kelibdi-ku, ha? Albatta, doim bizda go'zallar bo'ladilar. Gap yo'q lekin. Necha bosh bular? Yerda hozir 30 ta Aslbek aka. 30 bosh, ha? Hammasi qo'zimi? Hammasi qo'z. Bizga yo'q. Bizga yana 7-8 ta bor. Gap yo'q lekin. Ularda jivoy beslari hozirda necha kilodan necha kiloga qadar bor bularning ichida? Oldi 80 kilogacha. Oldi 80 kilo. Eng pasti ham o'sha 65. 65 dan tepa eng. 65 ham teva, o'zi. Hurmatli obunachilar, 65 tevasi, ya'ni 67-68 kilodan 80 kiloga qadar bo'lgan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz ekan. Jonivorlar juda ham bo'lacha narsalar ekan, omali ekan. Havas qilgan akalarimizga shoshilamiz. Zahriddin, bularda hozir yeb ichishlari sinalganmi? Jonivorni o'qaydi. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor yeb ichishiga. Nasl, haqiqiy nasllik qo'ylar mana. Bir hafta yeb ichishlarga garantiya beriladi. Dastlabkilarimiz O'zbekiston bo'yicha bor. Bularda endi ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi Zahriddin narxida bo'ladi. Shuning uchun qo'y quyu suyug'i, ariq quyu semizi Optimga necha puldan baho qo'yamiz? Aslbek aka, hammasini o'g'inga 3.5 milliondan baho aytyapmiz. Ozginadan kami bor, o'tib beramiz. Bir joyda. Necha puldan o'tib berasiz? Ozginadan yo'lib aka o'tib beramiz, xudo xolasa. Endi kelishamiz, telefon qilsa kelishlar. Oladiganlar, realni oladiganlar telefon qilsa o'rsin. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'mdan. Aslbek aka. Hop. Toshkentdagi akalar, Musobirdagilar ham telefon orqali ko'rib olishyapti. Aha. Ko'rsatib video qilib tashlab beryapmiz. Ko'rsatib video qilib tashlab beryapmiz. Endi uyga borganda bitta tarafda ozroq suyak kichkina ekan, o'sha qo'ylarni o'zimi desam, o'zi deyshyapti. Faqat ozroq suyak yemaydi ekan. Shuning uchun birinta oladiganimizni ko'rib, netib olishsin. Yo bo'lmasa, bo'ybasini trigvesini so'rashsin. Aha, bo'ldi. Shunga qarab turib olishaveradi. O'lchab berilaveradi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, haqiqatda juda ham chiroyli gap bo'ldi. Sababi, misol telefonda, misol biz buni ataylab katta qilib olmaymiz, lekin telefonda nisbatan kattaroq ko'rinishi mumkin. Lekin siz bo'y bastini, uzunligini, kilosini bir qator so'rasangiz, tortib, o'lchab, sizga hamma kilolarini aytishadi. Bemalol ko'ngil xotirjam mana shu qo'llarni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. 3 million 500 ming so'mdan qanchadan o'tib beramiz? Zahriddin bulardan. Maydalagan bilan bepul 100 ming so'mni o'tib beramiz. 100 ming so'mdan. 3 million 400 ming so'mdan. Yana plus butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavka ham tekin. Butun O'zbekistonga dastavka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, O'zbekiston bo'yicha bepul tarzda yetkazib beriladi. Ya'ni 3 million 400 ming so'mdan mana qilib beraman dedilar Zahriddin ukamiz. Xudo xolasa yana agar hammasini olinadigan bo'lsa, ozmoz yo'li bor, ha, xudo xolasa. Gap yo'q, lekin. Bular endi ichidan tanlab olinadigan bo'lsa qanday kelishiladi? Zahriddin. 1 millionni bantro bo'ladi, aslida aka. Ko'p emas. 1 million dona berida. 1 milliondan past. 3 millionni bantro. Tanlab olinadigan bo'lsa. O'zimiz kichikroqdan chiqarib bersak 3 milliondan pastida. Hozir 10 ta yana
Bunlar suyagi tengi, kilosu bulaga nisbatan kamroq. Pul engiroq ham bor, ulardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Hurmatli obunachilar, like bosib turasizlar. Mana 3 400 000 simdan havas qilganlar bo'lsa, ana shunday zo'ridan boqaman deganlarga va aka-ukalarimizga yuborib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Doimo bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga eng chiroyli, eng sifatli qo'ylarni chiqarishdan to'xtamaymiz azizlar. Mana jonivorlarni qaranglar. Bir-biridan güzel. Qani mana bir 30 boshga joyim bor, bir hammasini boqib qo'yaman degan akivkalarimiz. Bemalol mana shu nomerlarga Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali musofirdan kuzatib turgan akivkalarimiz bemalol bog'lanaveringlar. Xudo xolasa, musofirdagi akalarimizga chiroyli narxlarda qilib beriladi. Sababi bu qo'y boqishdan maqsad zahridan yaxshi niyatda misol mashina olaman deydi, kimdir uy joy qilaman deydi, kimdir yaxshi niyatda hojilarga, umra safarlariga ota-onalarini olib boraman dedi. Eng asosiysi yaxshi kuningizga, yaxshi niyatda asqatsa, bizni foydamiz tegganiga mana shu sizga eng katta boylik deb bilamiz. Hurmatli obunachilar, sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanallari binosida bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarni chorvasiga doimo baraka tilaymiz azizlar. Omon bo'ling azizlar.